Toshkomlardagi ikkita toshchi, nima deb o'ylaysan? Qilib ko'rish kerak, lekin qarasa olib qo'yaychi, ikkita tosh. Vo, menga rost ikkita tosh tushdi, ikkita tosh kavlaganimda. Bu mo'jiza, mo'jiza bu. Rostdan ikkita tosh kavlasang ikkita tosh tushdi. Tekshirib ko'ringchi, rostdan ikkita toshdan ikkita tosh tushdi. Kel, endi qishloqqa quddar yasab ko'ramiz. Yur, ketdik, quddar yasaymiz. Umid qilamanki, yaxshiroq qobiliyati bo'ladi. Yabadabadu. O, rostdan toshga o'xshab qoladi suvga. Kel, kel, birinchi quddar aslahalar yasash o'ynaymiz. Mag'lubiyat bilan tabriklab qo'yaveraymi? Sen undan ko'ra meni verstagimni qaytarib yeraman. Qayoqqa yo'q qilding? Boshqatdan qo'y, paydo bo'ladi, men javob. Yordam berdi. Men yasab bo'ldim, men yasab bo'ldim. Biroq men ko'ra senda boshlar bor edi. Balki menga ham boshlar bor edi dersan, axir senda yo'q-ku. Buni rostdan qandaydir effekti bor shekilli. Orqamda qandaydir iz qoldiryapman. Balki qumda tezroq yugurarman, yoki bu bilan cho'lda yashirin tupaloq o'ynasa bo'ladi. Yashirin tupaloq emas, topaloq. O'ldirding hamma yoqni. Bu bilan menimcha qumda tezlashsan kerak. Menimcha unaqa bo'lmasa kerak. Ha, mayli, bu ham tushunarsiz ekan. Birorta zo'rroq blokdan yasab ko'rish kerak. Aytyapman-ku, obsidiandan yasash kerak. Balki ustimga qum bosib qolsa yordam berar. Qum tashlachi ustimga. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Seni ko'mishcha qum olyapman. Mana bitta, ikkita. O'lyapsan, o'lib qolyapsan, Yo, nima qilishga shu bilan umuman tushunmadim. Bir tanga qimmat ekan. 0.5 deb turarkan, bo'lmaydigan. Ketdik, qochamiz. Turdik. Ana bu yerda bitta blok uchib turibdi bir o'zi. Qani, qani? Ana u yerda turibdi. Ana. Qani, qani, qani? Endi bu lekin tupurganim bor. Kech tushib qoldi. Qayerdadir uxlab olish kerak, yo berkinib olish kerak, bir nima qilish kerak. O'lib ketamiz hozir. O'lmaymiz, hammasi yaxshi bo'ladi, sen menga ishon. Sen o'zing bilasan, lekin men o'zimga tog'dan kichkinagina uycha qilib olaman. Mana shunaqasi menimcha ancha xavfsiz bo'ldi. Rasvo tog' ekan-ku bu. Omadda bu ham. Mana bu ortiqcha aslahalarni tashlab olish kerak. Ay, bittagina jo'rim qoldi. O'lishi mumkin edi. O't kirib ekan. Teshik tog'ora uchabni ham buzibdi. Bunda botmas ekan. Negadir oxiri yursam, bo'yim uzayyaptimi? Nima bo'lyapti? O'zi ham juda qattiq och qolibsan lekin. Och bo'lganingda nimalar ko'rinmaydi ko'zga? Mana qo'ygan jo'rlarimni to'ldirib olishi mumkin. Yana go'sht bormi? Go'sht, go'sht deyman. Hammasini men yeyman. Ha, ochlik alomatlarini baribir. Sen jo'ga tegding. Ochlik, ochlik deb yotoq ham yasadim. Faqat bitta. Mayli, sakrancha qishloqqa sakra, sakra, sakra. Yotoqni qo'yman. To'xta, to'xta, to'xta. Tepani kattalashtiramiz. Endi sakra. Tayyor. Endi uxlayman. Sen uxla, men seni qo'riqlab chiqaman. Buni bilan. Ikkinchisiga ozgina yetmadi. Hozir tong havo otib qoladi. Biz esa hali buzilgan portal qishloqqa yur, ana bu yerda buzilgan portal bor ekan. Aytgancha bu portalni obsidian mumkin, o'zimga obsidiandan bronya, bu Titanik cho'kyapti, meni qutqar. Meni qutqarishingga ishonardim. Men senga doim ishonardim. Qishloqqa nimalarni tashlayapsan, bu sandiqda esa arzonda hech narsa yo'q ekan. Muhimi cho'kib ketmasam bo'ldi. Voy, mana bu netherni bloklardan qutqarish kerak, qizi. Ha, to'g'ri aytasan. Yaxshisi men magmadan qilaman, sen mana shu qizil blokdan qilaver. Ikki xil yasaymiz.